yig'uvchi linzadan tashqari endi sochuvchi linza ham bor ana o'sha bilan tanishamiz sochuvchi linza yig'uvchi linza qanday edi yig'uvchi linzadan nurlar o'tganidan keyin bir nuqtada jamlanar edi sochuvchi linzada esa o'z nomi bilan sochuvchi ya'ni nurlar linzadan o'tganidan keyin sochilib ketadi sochuvchi linzani yasash uchun bizga yana o'sha shisha kerak bo'ladi ya'ni shaffof muhit to'g'rirog'i shaffof modda nurni o'zidan o'tkazadigan faqat endi uning sirti sferik sirt bo'ladi faqat botiq ko'rinishda bo'ladi ya'ni avvalgi yig'uvchi linzamizda uning har ikkala mana bu sirtlari qabarib chiqqan edi tashqariga endi bu holatda mana yani bu sirtlar endi botiq ya'ni ichkariga botib turgan holatda bo'ladi shuning uchun bu linza sochuvchi linza deyilishi bilan birga shuningdek botiq linza ham deyiladi botiq linza u avval aytib o'tganimizdek demak shaffof muhitdan ya'ni shaffof moddadan nurni o'zidan o'tkazadigan moddadan yasaladi masalan shishadan yasaladi ana endi sochuvchi linzada nurlarning yo'nalishi qanday bo'ladi biz avval mana shu linzaning bosh optik o'qini tasvirlab olamiz mana bosh optik o'q u mana bu linzaning markazidan o'tadigan tekislik buni ham yozib qo'yamiz bosh optik o'q sochuvchi linzaning bosh optik o'qi ekan va mana shu sochuvchi linzaning ham fokus masofasi bor ikkala tarafda mana bu tarafda ham fokus nuqta bor bu tarafda ham fokus nuqta bor deyishimiz mumkin bittasi yetadi aslida endi bu fokus nuqtalar qanday funksiyani bajaradi tasavvur qiling mana shu linzaga parallel nurlar dastasi kelib tushyapti ya'ni quyoshdan nurlar kelyapti deyishimiz mumkin mana bu bosh optikoning ustidan kelgan nur quyoshdan yoki biror yorug'lik manbaidan mana shunday parallel ko'rinishda işte, kelayotgan nurlar linzaga keldi linzaga tushdi endi linzadan sinadi linzaning tekisligi mana bunday burchak ostida bo'lganligi uchun nurga nisbatan albatta sinadi faqat singanidan keyin bu nurlar bir nuqtada yig'ilmaydi balki sochilib ketadi bu sochilish yo'nalishi ixtiyoriy emas ya'ni o'zi xohlagancha sochilmaydi balki qandaydir aniq bir qonuniyatga asosan sochilib ketadi ular qanday yo'nalishda sochiladi mana bu nur kelib tushgan joy bilan fokus nuqtani tutashtiramiz hayolan mana va mana shu nurni davom ettirganimizda sochilgan nurning yo'nalishi kelib chiqadi mana bu nuqta bilan fokus nuqtani tutashtiramiz mana hayolan va shu chiziqni davom ettirsak sochilgan boshqa nurning yo'nalishi kelib chiqadi xuddi uh, yig'uvchi linzada bo'lgani kabi sochuvchi linzadan sochuvchi linzada ham markazga kelgan nur yoki markaziga tushgan nur linzaning markaziga tushgan nur uh, sinmasdan to'g'ri davom etib ketadi mana bu nuqtani ham tutashtiramiz mana sochilgan nurning yo'nalishi hamda bu nuqtani tutashtiramiz sochilgan nurning yo'nalishi demak sochilgan nurlarni orqaga tutashtirsak orqaga harakatlantirib orqaga yig'sak bir nuqtada yig'iladi shuning uchun bu nuqta sochuvchi linzaning mavhum fokusi deyiladi ya'ni real holatda nurlar bir nuqtada jamlanmaydi balki nurlarni orqaga jamlaganimizda edi yoki jamlay olganimizda bu nurlar yig'ilgan bo'lar edi mavhum fokusda sochuvchi linzada tasvir yasash qanday bo'ladi mana sochuvchi linzaning ikkita botiq sirti shishadan tayyorlangan deb hisoblaymiz Xo'p, linzaning markazi hamda bosh optik o'q linzaning fokus nuqtasi bor mavhum bo'lsa ham fokus nuqtasi bor mana f bir tarafga chizdik ana endi buyumni ixtiyoriy nuqtaga joylashtiramiz sababi sochuvchi linzada faqat bir turdagi tasvir hosil bo'ladi uni hozir mana ko'ramiz mana buyum xuddi yig'uvchi linzada bo'lgani kabi sochuvchi linzada ham buyumni joylashtirdik va nurlarni davom ettiramiz birinchi nur bosh optik o'qqa parallel ravishda mana linzaga kelib tushadi va bu nur endi davom etish kerak qanday yo'nalishda davom etadi uning uchun mana shu linzaga kelib tushgan nurning nuqtasi bilan fokus nuqtani tutashtiramiz hayolan hamda mana shu nurni endi davom ettirib yuboramiz mana bunday ko'rinishda ikkinchi nurni esa mana bu yerdan boshlab linzaning markazi orqali o'tkazib yuboramiz mana linzaning markazi orqali o'tdi linzaning markazi orqali o'tgan nur hech qanday sinishga uchramaydi ya'ni sinmasdan to'g'ri o'tib ketadi endi linzadan o'tgan mana shu ikkita nur kesishgani yo'q ular kesishmaydi linzadan o'tib balki mana shu ikkita nurni orqaga davom ettirganimizda mana bunday hamda mana bunday orqaga davom ettirganimizda kesishgan nuqtasi buyumning tasviri hosil bo'ladigan nuqta hisoblanadi xuddi e, yig'uvchi linzada e, mana yig'uvchi linza bo'lsa buyum fokus masofadan kichik nuqtaga joylashtirilganda mavhum tasvir hosil bo'lgan edi xuddi shunday mavhum tasvir hosil bo'ladi mana bu buyumni qayerga joylashtirishimizdan qat'iy nazar tasvir har doim mana shunday ko'rinishda ya'ni kichikroq ko'rinadi buyumga nisbatan kichiklashgan to'g'ri tasvir hosil bo'ladi har doim to'g'ri teskari bo'lmaydi va mavhum tasvir hosil bo'ladi mavhum deyiladi mavhum deyilishiga sabab yana qaytarib o'tamiz sochuvchi linzadan o'tib ketgan nurlar kesishmaydi balki mana shu nurlarni orqaga davom ettirganimizda kesishishdan hosil bo'lgan mana shu tasvir mavhum tasvir deyiladi orqaga davom ettirganimizdan hosil bo'ldi shu tasvir agar linzadan o'tgan nurlar kesishganida edi bu tasvirni biz e, haqiqiy tasvir der edik endi buyum qanday ko'rinadi mana bir kuzatuvchini chizamiz u buyumga qarab turibdi mana buyum aslida linzadan mana shuncha masofada ya'ni qandaydir masofada joylashgan bo'lishi mumkin d masofada uning tasviri har doim linzaga yaqinroq hosil bo'ladi ya'ni aslida mana bu buyumni kuzatuvchi mana bu yerda turgandek hamda kichikroq o'lchamda turgandek ko'radi mana shunday his qiladi